Assalomu alaykum aziz opa-singillar, hurmatli pensioner ayollar va ularning farzandlari. Bugun men sizlarga juda muhim, ko'pchilik bilmay qolayotgan, bilganlar esa pensiyasini qayta ko'rib chiqishga ulgurayotgan bir qoida haqida gapirib beraman. Bu ma'lumot ayniqsa pensiyaga chiqqan ayollar, yaqinda pensiyaga chiqadigan ayollar, onasining pensiya hujjatlarini tekshirib berayotgan farzandlar uchun juda kerak. Chunki bitta ariza, bitta hujjat yoki ilgari hisobga olinmagan bitta davr pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Men sizdan iltimos qilaman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki eng muhim joyi aynan amaliy qadamlar qismida bo'ladi. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling. Videoga like bosing va bu videoni onangizga, qaynonangizga, opangizga, qo'shningizga yuboring. Chunki ko'p ayollar o'z haqqini bilmagani uchun yillar davomida kamroq pensiya olib yurishi mumkin. Men avvalo masalani oddiy tilda tushuntiraman. Pensiya tayinlanayotganda asosan ikki narsa muhim bo'ladi. Birinchisi ish staji, ikkinchisi hisobga olinadigan ish haqi yoki daromad. Ko'p pensioner ayollarning muammosi shundaki, ular hayoti davomida faqat korxonada ishlamagan. Ular bola tuqqan, bolani parvarish qilgan, uyda kasal ota-onaga qaragan. Ayrim yillarda kolxozda ishlagan, keyin hujjatlar yo'qolgan, korxona yopilib ketgan, mehnat daftarchasida yozuv noto'g'ri bo'lgan. Natijada pensiya tayinlanganda ayrim yillar stajga kirmay qolgan. Oldin ko'p odamlar shunday deb o'ylardi. Pensiya bir marta tayinlandimi, endi uni o'zgartirib bo'lmaydi. Yoki mehnat daftarchamda yozilmagan bo'lsa, tamom isbotlab bo'lmaydi. Yana ko'p ayollar bola parvarishda o'tirgan davrim ish stajiga kirmaydi deb o'ylab kelgan. Mana shu joyda eng muhim yangilik va eng muhim qoida bor. Agar pensiya tayinlashda ayrim davrlar hisobga olinmagan bo'lsa, ayol kishi ariza bilan murojaat qilib, pensiya ishini qayta ko'rib chiqishni so'rashi mumkin. Bola parvarishi davri, ayrim ijtimoiy ahamiyatga ega davrlar, arxiv orqali tasdiqlanadigan ish yillari. Mehnat daftarchasida xato yozilgan davrlar qayta o'rganilishi mumkin. Men bu qoidani barchani xursand qiladigan qoida deb atayapman. Chunki bu faqat kelajakda pensiyaga chiqadigan ayollar uchun emas. Allaqachon pensiya olayotgan ayollar ham o'z hujjatlarini tekshirtirib ko'rishi kerak. Agar haqiqatan ham staj hisobga olinmay qolgan bo'lsa, pensiya miqdori qayta hisoblanishi mumkin. Albatta, hammaning pensiyasi bir xil oshadi deb va'da berib bo'lmaydi. Lekin tekshirib ko'rmaslik eng katta xato. Asosiy qism nimalarni bilish kerak, kim xavotir olishi kerak, kim xavotir olmasa bo'ladi. Men amaliyotda eng ko'p uchraydigan holatlarni birma-bir tushuntiraman. Birinchi holat, ayol kishi 2 yoki 3 farzandni dunyoga keltirgan, har bir farzanddan keyin ma'lum vaqt ishga chiqmagan. Ko'pincha bu davr hujjatlarda dekret, bola parvarish ta'tili, bola 3 yoshga to'lgunga qadar parvarish deb yuritilgan. Amaldagi tartiblarda bola parvarishi bilan bog'liq ayrim davrlar stajga qo'shilishi mumkin. Lekin uning chegaralari, hujjatlari va tasdiqlash tartibi bor. Eng katta xato shundaki, pensioner ayol pensiya tayinlash vaqtida bu davrni umuman aytmagan yoki aytgan bo'lsa ham tasdiqlovchi hujjat topshirmagan. Masalan, Dilbar opa 1930 yilda birinchi farzandini, 1933 yilda ikkinchi farzandini, 1937 yilda uchinchi farzandini dunyoga keltirgan. U 1935 yildan 2005 yilgacha tikuvchilik fabrikasida ishlagan. Lekin orada bolalar bilan uyda bo'lgan davrlar bor. Pensiya tayinlanganda mutaxassis faqat mehnat daftarchasidagi aniq ish yillarini olgan. Bola parvarishi davrlarini alohida tekshirmagan. Natijada Dilbar opaning staji masalan 19 yil deb chiqqan. Agar hujjatlar topilib, ayrim davrlar qo'shilsa, staj 22 yoki 23 yil bo'lishi mumkin. Bu esa pensiya hisobida farq beradi. Ikkinchi holat, Sovet davrida kolxozda, shirkat xo'jaligida yoki mavsumiy ishda ishlagan ayollar. Bunday ayollarda ko'pincha mehnat daftarchasi bo'lmagan, bo'lsa ham ish kunlari to'liq yozilmagan. Masalan, ayol paxta terimida, chorvachilikda, dalada, omborxonada, oshxonada ishlagan, lekin hujjatlar arxivga topshirilgan yoki umuman topilmayapti. Men bunday ayollarga aytaman, hujjat yo'q ekan bo'ldi deb taslim bo'lmang. Tuman arxivi, korxona vorisi, hokimlik arxivi, pensiya jamg'armasi so'rovi orqali ayrim ma'lumotlarni topish mumkin. Ishlagan davringiz bo'yicha buyruq, shaxsiy hisob varaqasi, ish haqi vedomosti, kolxoz a'zoligi hujjatlari topilsa, ular stajni tasdiqlashda yordam beradi. Uchinchi holat, mehnat daftarchasida xato bor. Bu juda ko'p uchraydi. Masalan, ism muhabbat o'rniga muhabbat deb yozilgan.
Familiya nikohdan oldingi familiyada qolgan. Tug'ilgan sana bir raqamga xato tushgan. Ishga qabul qilingan sana bor, ishdan bo'shagan sana yo'q. Muhr nomi, korxona nomi o'zgargan. Pension ayol buni ko'rib, menda xato bor, endi stajim o'tmaydi deb o'ylaydi. Aslida esa bunday xatolarni aniqlashtirish yo'llari bor. Nikoh guvohnomasi, tug'ilganlik guvohnomasi, arxiv ma'lumotnomasi sud tartibida faktni belgilash kabi yo'llar bilan shaxs va ish davri tasdiqlanishi mumkin. 4-holat. Ayol pensiyaga minimal staj bilan chiqqan, lekin keyinroq hujjatlar topilgan. Masalan, Sanobar opa 25 yoshida pensiyaga chiqqanida unga 16 yil staj hisoblangan. O'zi esa kamida 23 yil ishlaganini biladi. Chunki 7 yil eski savdo tashkilotida ishlagan, lekin o'sha tashkilot yopilib ketgan. Oradan 2 yil o'tib, arxidan ish haqi vedomosti va buyruq nusxalari topildi. Mana shu holatda ariza berib, pensiyani qayta ko'rib chiqishni so'rash mumkin. Agar hujjatlar qonuniy tan olinsa, pensiya miqdori oshishi ehtimoli bor. 5-holat. Ko'p farzandli onalar. Ayrim ayollar 5 yoki undan ortiq farzandni voyaga yetkazgan bo'lishi mumkin. Bunday onalar uchun pensiya yoshiga, stajga yoki imtiyozli tartiblarga oid alohida normalar mavjud bo'lishi mumkin. Men bu yerda hamma uchun bitta raqamni aytib qo'yib, noto'g'ri umid bermoqchi emasman. Chunki har bir holatda farzandlar soni, ularni ma'lum yoshgacha tarbiyalaganlik, ish staji, hujjatlar va boshqa shartlar tekshiriladi. Lekin bunday onalar albatta pensiya jamg'armasiga borib, menda ko'p farzand bor, imtiyozli pensiya yoki qayta hisoblash imkoniyati bormi deb yozma tarzda so'rashi kerak. Kim xavotir olishi kerak? Menimcha, quyidagi ayollar birinchi navbatda hujjatlarini tekshirtirishi shart. Pensiyasi juda kam chiqqanlar, ish staji kutganidan kam hisoblanganlar, bir necha farzand bilan uzoq vaqt uyda bo'lganlar, Sovet davrida kolxoz yoki korxonada ishlaganlar, mehnat daftarchasida xato borlar, nikohdan keyin familiyasi o'zgarganlar, korxonasi yopilib ketganlar, pensiya tayinlanganda shoshilib hujjat topshirganlar. Kim xavotir olmasa bo'ladi. Agar sizning mehnat daftarchangiz to'liq, barcha ish joylaringiz bo'yicha elektron ma'lumotlar bor, bolalar parvarishi davri allaqachon hisobga olingan, pensiya tayinlash qarorida staj to'g'ri ko'rsatilgan va siz buni tekshirgan bo'lsangiz, ortiqcha xavotirga hojat yo'q. Lekin baribir pensiya ishingizdagi ma'lumotlarni bir marta ko'rib chiqish zarar qilmaydi. Keling, raqamli misol qilamiz. Farida opa 20 yil staj bilan pensiyaga chiqqan deb tasavvur qilaylik. Pensiya hisobida har bir qo'shimcha staj yili ma'lum darajada ta'sir qilishi mumkin. Agar keyin yana 3 yil bola parvarishi davri yoki arxivdan topilgan ish davri qo'shilsa, uning umumiy staji 23 yilga chiqadi. Bu albatta hamma joyda bir xil 100 ming yoki 200 ming so'm oshadi degani emas. Chunki pensiya miqdori ish haqi, staj, qo'shimcha to'lovlar va amaldagi hisob-kitoblarga bog'liq. Lekin asosiy fikr shuki, staj oshsa pensiya qayta hisobida ijobiy farq chiqishi mumkin. Yana bir misol. Ma'mura opa pensiyaga chiqqanda unga 17 yil staj hisoblangan. U 3 farzandni tarbiyalagan. Birinchi farzand bilan 1 yil, ikkinchi farzand bilan 2 yil, uchinchi farzand bilan 2 yil ishga chiqmagan. Hujjatlari topilsa, ayrim davrlar stajga qo'shilishi mumkin. Lekin bu yerda muhim noziklik bor. Bola parvarishi davri ham cheksiz qo'shilavermaydi. Qonunda belgilangan chegaralar bo'ladi. Shuning uchun men en yil uyda o'tirganman, hammasi staj bo'ladi deb o'ylamaslik kerak. Har bir davr alohida tekshiriladi. Endi eng muhim nozik joylarga o'tamiz. Birinchi tuzoq og'zaki javob bilan cheklanib qolish. Ko'p pensioner ayollar bo'limga boradi. Navbatda turadi, mutaxassisdan so'raydi. Mutaxassis og'zaki sizga bo'lmaydi deydi. Ayol qaytib ketadi. Men har doim aytaman, muhim masalada og'zaki javob yetarli emas. Siz yozma ariza qoldiring. Arizada aniq yozing. Pensiya ishimni qayta ko'rib chiqishingizni, falon davrlarni ish stajiga qo'shish imkoniyatini tekshirishingizni so'rayman. Shunda sizga rasmiy javob berilishi kerak bo'ladi. Ikkinchi tuzoq, hujjatlarni topshirib, nusxasini saqlamaslik. Har bir ariza, har bir ma'lumotnoma, har bir guvohnoma nusxasini o'zingizda saqlang. Ariza topshirsangiz, kirim raqami qo'yilgan nusxasini oling yoki elektron topshirgan bo'lsangiz, tasdiq xabarini saqlab qo'ying. Keyin men topshirgan edim deb isbotlay olmaysiz. Uchinchi tuzoq, familiya o'zgarishini isbotlamaslik. Ayollarda bu eng ko'p uchraydi. Qiz familiyasi bilan ishga kirgan, turmushga chiqqanidan keyin familiyasi o'zgargan, keyin yana boshqa hujjatlarda boshqacha yozilgan.
Agar mehnat daftarchasida eski familiya bo'lsa, albatta nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat kerak bo'ladi. Agar nikoh guvohnomasi yo'qolgan bo'lsa, FHDYA bo'limidan takroriy guvohnoma yoki ma'lumotnoma olish mumkin. 4-tuzoq. Bola tug'ilganlik guvohnomasini oddiy hujjat deb o'ylash. Aslida farzandlar bilan bog'liq ayrim davrlarni tasdiqlashda tug'ilganlik guvohnomasi bolaning ma'lum yoshgacha yashaganligi yoki tarbiyalanganligi bilan bog'liq hujjatlar, ayrim hollarda ish joyidan berilgan ta'til buyruqlari muhim bo'lishi mumkin. Shuning uchun farzandlarning guvohnomalari, nikoh hujjatlari, eski ish joyidan ma'lumotnomalarni alohida papkaga yig'ib qo'ying. 5-tuzoq, qo'shnimning pensiyasi oshdi. Demak, meniki ham oshadi degan xulosa. Yo'q, bunday emas. Har bir pensiya ishi alohida. Qo'shningizda qo'shimcha staj bor, sizda bo'lmasligi mumkin. Sizda ish haqqi yuqori bo'lgan davr bor, qo'shningizda bo'lmasligi mumkin. Bir odamda 1 ming so'm farq chiqsa, boshqasida 30 ming chiqishi yoki umuman farq chiqmasligi mumkin. Lekin farq chiqmasligi ehtimoli borligi tekshirmaslik kerak degani emas. 6-noziklik pensiya qayta hisoblanganda farq qaysi sandan to'lanadi degan savol. Bu masala ariza berilgan sana, hujjat qachon taqdim etilgani, qonunchilikdagi tartib va pensiya organining qaroriga bog'liq. Shuning uchun arizani kechiktirmaslik kerak. Keyingi oy boraman, yil oxirida boraman deb yuraversangiz o'zingiz uchun noqulay bo'lishi mumkin. Hujjatlaringiz tayyor bo'lsa, imkon qadar tezroq murojaat qiling. 7-noziklik hamma davr ham stajga kirmaydi. Masalan, shunchaki uyda bo'lgan davr, norasmiy ishlagan davr, hech qanday hujjat bilan tasdiqlanmagan savdo yoki xizmat davri avtomatik ravishda staj bo'lmaydi. Agar siz bu rastasida ishlagan bo'lsangiz, lekin hech qachon ro'yxatdan o'tmagan, soliq to'lamagan, ish beruvchi bilan rasmiy munosabat bo'lmagan bo'lsa, buni isbotlash qiyin bo'ladi. Ammo yakka tartibdagi tadbirkorlik, o'zini o'zi band qilish, ijtimoiy soliq to'langan davrlar bo'lsa, ular alohida tekshiriladi. 8-noziklik chet elda ishlagan davrlar. Ayrim ayollar Rossiya, Qozog'iston yoki boshqa davlatlarda ishlagan bo'lishi mumkin. Bu davrlarning pensiya stajiga ta'siri xalqaro shartnomalar, to'langan badallar, rasmiy ish, hujjatlar va boshqa shartlarga bog'liq. Men chet elda 5 yil ishlaganman deyishning o'zi yetarli emas. Mehnat shartnomasi, ish haqi, sug'urta badallari tegishli davlat organlaridan ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. 1-qadam, uyda barcha hujjatlarni yig'ing. Mehnat daftarchasi, pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh guvohnomasi. Familiya o'zgargan bo'lsa, tasdiqlovchi hujjatlar, eski ish joylaridan ma'lumotnomalar, arxiv javoblari, diplom yoki o'qish bilan bog'liq hujjatlar. Harbiy xizmatga oid hujjatlar, agar turmush o'rtog'i bo'yicha biror imtiyoz bo'lsa, tibbiy hujjatlar, nogironlikka oid hujjatlar bo'lsa, hammasini bitta papkaga soling. 2-qadam, mehnat daftarchangizni varaqlab, bo'sh joylarni aniqlang. Masalan, 1998 yilda ishga kirgansiz, 1992 yilda ishdan chiqqansiz. Keyingi yozuv 1998 yilda boshlangan. O'rtada 6 yil bo'shliq bor. Shu 6 yil ichida nima bo'lgan? Bola parvarishi bo'lganmi? Boshqa joyda ishlaganmisiz? Korxona nomi o'zgarganmi? Mana shu bo'shliqlarni alohida qog'ozga yozing. Yillarni tartib bilan yozsangiz, mutaxassisga ham oson bo'ladi. 3-qadam. Pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga boring. Agar borishga qiynalsangiz, farzandingiz yordam bersin. Ba'zi xizmatlar elektron tarzda ham ko'rilishi mumkin. Lekin pensioner ayollar uchun ko'pincha bevosita borib, hujjatlarni ko'rsatish qulayroq. Bo'limga borganda shunchaki pensiyamni oshirib bering demang. Aniq ayting. Mening pensiya ishimda falon yillar hisobga olinganmi? Bola parvarishi davrim kiritilganmi? Arxiv hujjatlarim asosida qayta hisoblash mumkinmi? Shuni tekshirib berishingizni so'rayman. 4-qadam, yozma ariza tayyorlang. Arizada shunday mazmun bo'lishi mumkin. Men falonchi hozirda yoshga doir pensiya olaman. Pensiya tayinlashda 1991-1994 yillar oralig'idagi bola parvarishi davrim, 1995-1996 yillardagi falon korxonadagi ish davrim yoki familiya o'zgarishi sabab hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. Ushbu davrlarni o'rganib, pensiya ishimni qayta hisoblab berishingizni so'rayman. Arizaga hujjatlar nusxasini ilova qiling. Asl hujjatlarni ko'rsatib, nusxalarini topshiring. 5-qadam, arizangiz ro'yxatdan o'tganini tekshiring.
Sizga kirim raqami berilishi kerak. Agar elektron topshirsangiz, ariza qabul qilingani haqida xabarni saqlang. Keyin javob muddatini kuzating. Javob kelmasa qayta murojaat qiling zarur bo'lsa. Yuqori turuvchi tashkilotga yoki xalq qabulxonasiga murojaat qilish mumkin. 6-qadam, arxiv so'rovlarini o'zingiz ham boshlang. Agar eski korxona yopilgan bo'lsa, tuman arxiviga murojaat qiling. Arizada korxona nomi, taxminiy ishlagan yillaringiz, lavozimingiz, o'sha paytdagi familiyangizni yozing. Masalan, men 1992-2007 yillarda sobiq Bahor tikuv fabrikasida tikuvchi bo'lib ishlaganman. O'sha davrdagi ishga qabul qilish, ishdan bo'shash va ish haq hujjatlari bo'yicha ma'lumotnoma berishingizni so'rayman. Agar korxona nomi o'zgargan bo'lsa, hokimlik yoki arxivdan voris tashkilot haqida so'rang. 7-qadam. Farzandlaringizdan yordam so'rang. Ko'p onalar bolalarini bezovta qilmayman deb yuradi. Yo'q, bu sizning qonuniy huquqingiz. Farzandlaringiz internetdan tashkilot manzillarini topib bersin, hujjatlarni skaner qilsin. Ariza yozishda yordam bersin. Siz butun umr oila uchun mehnat qilgansiz. Endi huquqingizni rasmiylashtirishda farzandlaringiz yordam berishi tabiiy. 8-qadam, natijani tekshiring. Agar pensiya qayta hisoblangan bo'lsa, sizga yangi hisob-kitob qanday chiqqanini tushuntirib berishlarini so'rang. Qaysi davr qo'shildi, qaysi davr rad etildi, nima sababdan rad etildi, buni bilib oling. Agar rad javobi berilsa, rad etish sababi yozma bo'lishi kerak. Sabab tushunarsiz bo'lsa, huquqshunosga, mahalla mas'ullariga yoki yuqori tashkilotga murojaat qiling. Men yana bir narsani alohida ta'kidlayman. Hech kimga pul berib pensiyamni oshirib ber demang. Pensiya masalasi hujjat va qonun asosida hal qilinadi. Agar kimdir men tanish orqali qilib beraman desa, ehtiyot bo'ling. Siz rasmiy ariza, rasmiy hujjat, rasmiy javob bilan harakat qiling. Bu eng xavfsiz va eng to'g'ri yo'l. Aziz opa-singillar, bugungi eng muhim xulosa shuki, pensiya tayinlangan bo'lsa ham, agar stajingiz to'liq hisobga olinmagan bo'lishi mumkin deb o'ylasangiz, pensiya ishingizni tekshirtirishga haqlisiz. Bola parvarishi davri, eski ish yillari, arxiv hujjatlari, familiya o'zgarishi, mehnat daftarchasidagi xatolar. Ko'p farzandli onalarga oid imtiyozlar albatta e'tibordan chetda qolmasligi kerak. Bugun uyga borgach, birinchi ish qilib hujjatlaringizni yig'ing. Mehnat daftarchangizdagi bo'sh yillarni yozib chiqing va pensiya jamg'armasiga yozma ariza bilan murojaat qilishni rejalashtiring. Agar bu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing. Kanalga obuna bo'ling va videoni boshqa ayollarga yuboring. Izohlarda yozing. Sizning pensiyangiz tayinlanganda qaysi yillar hisobga olinmagan, bola parvarishi davringiz qo'shilganmi? Arxivdan hujjat topa olganmisiz? Men izohlarni o'qib, keyingi videolarda eng ko'p berilgan savollarga alohida javob beraman.